Xabarchi turibman shu. Ha, bo'ldi. 102 deb yuzab berasiz-ku. Bormi egasi? Necha yili? 2010. 10 yurgani? 181. 181 ming. Gentra Lacetti aytilganmi yo Lacetti? Lacetti Gentra. Ha, наоборот, ha. Metan? Bor, hamma. Hamma narsasi bor. Puli necha so'm? Pulini 66 million aytaman. 66 million. Краска si? Краска si shu. Gentra atilgani uchunmi yo boshqa gap bormi? Gentra atilgani uchun, keyin zang ishlangan. Zang ishlangan. Ya, Gentra Lacetti aytilgan, kimga kerak bo'lsa, Konditsioner, hamma o'zi. Ishlab turibdi mazzasi. Чётки. Yaqin nomerlar-ku. Aytdikmi hozir nomerni shu? Aytmadik, ha? Aytib beraylik yana bir. 97. Yo. 97 822 24 20. Variant bor. Bor. Damas'ning egasi. Necha ekan пробег yili? 24. Yurgani? 30 ming. 30 ming yurib turibdi. Краска? Краска toza, o'zini balonlarida. Puli? Puli 98 beramiz. 98 kelishamiz. Nomer? 95 230 07 01. Kelishganda bir 90lara beramizmi? Birover. Variant bor. Bu bo'sh balonmi yo'q bu? Aytaman, nozik emas, o'ziniki dunyo Lacettniki deb bo'lishi kerak edi. Bo'sh balon qo'yilgan ekan. Metani bor dedikmi? Metani bor dedik. Tayyor minib ketaveradi. Ajoyib, savdosini bersin, ketdim. Nexia Legenda Spark'tan ketamiz. Necha yili? 14. 14 yurgani? 200 ming yurgan. 200 ming yurdi metan. Bor metan. Saka diskalar bosilgan ekan, mexanika. Bor. Ikkinchi pozitsiyami? Ha, ikkinchi. Ikkinchi pozitsiya. Краска si? Keyin kapotimda краска. Muzika o'chirib aytdi shu. Keyin kapotimda? Ava. Aha. Boshqa berma. Puli? Puli 70 Mana million shu so'm. yaxshimi? Bormi? Kelishamiz. Necha? 70 million so'm kelishamiz. 70 million kelishamiz. Undan ham qaytaman. Qo'ygan olib qo'ygan dedi ba. Shu bilan yuborish Toza kerak. bo'linglar 14 lik. Ha, arg'i diskisida. Ava. Так, shunda hozir 70 deb kelishamiz. Kelishamiz. Saka diskisini olib qolsak, undan ham arzonlaydi. Undan ham arzonlaydi. Nomer. 90 dan 593 98 18. Hozir shu durumda 70 million deb kelishib beramiz saka diskisi bilan. Kelishganda bir 10 million qaytamizmi? Yo'q. Uncha qaytamizmi? Naqd shtirpala. O'zi savdo yo'q. Bir naqd puli bo'lsa ursa ballar Rossiyadagilar. Uncha qaytib bo'lmaydi, ha? Bo'ldi. Nexia 2. 2010 yil 1.6 донус. 10 yil 1.6 донус. Metan gazlari ham bor. Metan gazlar ham bor. 4 balon paket. Aha, пробег Пробег 250 yurgan. 250 ming yurdi. Nima kamisi mashina? Kamisi yo'q. Hech narsa yo'q. Haydash kerak. Краска toza. Yo'q, краска bor. Yerida. Освежить bo'lgan полный. Удар bo'lmagan. Yo'q, stress. Pul necha so'm? Puli 48 deb turibmiz, kelishib beramiz. 48 deb kelishamiz. Telefon nomer? 94 457 27 00. Variantlar, assalomu alaykum. Naqd qila sotamiz. Pul zarur bo'lsa Necha dedik pulni shunda? 48 kelishib beramiz. Pul zarur. Shunda sir so'rasalar chiroyli baho olsa bo'ladi. Shu 8ini qaytib bilasizlarmi? Kelishganda uraversalar Yo'q. 840 ni o'zini. Bo'lmaydi endi. 45 lar bo'lsa to'g'ri keladi. 45 ta bo'lsa to'g'ri keladi. Shundan telefon etib bir so'rlashib ko'raverasizlar. Mashina holati zo'r. Kamisi yo'q mashina. Bo'lgan освежить bo'lgan, удар bo'lmagan. Motor imoda yeb turgani yo'q. Yo'q, motor ходовой чётко. Savdosini bersin. Так, toza man tushirib bo'lgandan keyin bu yana mashina keldimikin yana? Rasul, shatni короче. Şöyle maşallah geldi o'xshaydi. O'tib ketgandan keyin. Tushirmadi ekan sizgina. Nechanchi yil? Yili 24 yurgandan 15. 15 ming yurdi. Metani bormi? Bor. O'zini balonlari bor, to'g'rimi? O'zini balon metani bor. Краска si? Yo'q. Butun ham yer. Puli? Puli 100 million. Kelishasiz. Ha, gelish. Nomeringiz? 91 399 0022. 4 yilli mashina. Andi variantlari ne? Kelaversanlar gelish. Bor variant. Malibu ikkinchi tushiramizmikan? Necha yili? Necha yili? 2013 16da salondan olingan. Mexanika. Gaz qo'ydingizmi? Gaz o, metani bor. Metani bor. Краска si? Краска родной. Краска родной. Пробег i? 170 bo'ldi. 170 ming. Kamisi yo'q mashinani. Yo'q, umuman расход yo'q. Puli qancha? 145. 145 deb kelishasiz. Ko'p qaytolmaydi endi. Ha, ko'p qaytmaysiz. Nomeringizni ayting. 97 dan 788 34 00. Malibu. Так, bu oq цвет ekan, bu жемчуг emas. Oqni o'zi. Keyin sal молочный tortadoni bor mana. Bu ham chiroyli цвет. Oq zo'r baribir, eng zo'ri oq-ku. Nima qoldi bu yerda? Shuda shu Neva bilan Jigulilarni tushirmadim o'xshaydi. Necha ekan yili? 07 bu, to'g'rimi? 2011. Полный ремонт bo'lgan. Hozir ishlatilgan. Пробег aniq emas. Aniq emas. Taxlangan mashina gaz bormi? Metani. Metani bor. Mashina kamisi yo'q. Kamisi yo'q. Necha so'm puli? Puli 35 kelishamiz. 35 deb kelishamiz. Motor remontga gap turgani yo'q. Nomeringizni ayting. Javob. Nomer. 99dan 269 1175. Aha. Kelishamiz 35 dan. Nevani egasi bormikan? Nevani egasi yo'q. Nexia tushiramiz ekan. Kerakmidi? Yuk mashinaning egasi yo'q, bormi? Tim tiris. Yaxshi, shu oxirgi ham mashinalar shular. Sotilmadimi mashinalar? Hozir sotiladi, xudo xohlasa. Malibu 200 million скидка bosib berikda, assalomu alaykum. Naqd stirpilar. 200 скидка bugun bozorda yana jilda bo'lib qolsin. Bosib berik. Undan ham ziyod so'radi. Hech kim aytmay ishni ayting. Undan ziyod so'radi. Ha, so'radilarmi? Shundan ishatamiz bugun. Yil nechadimi? 18 midi? Hozir ham yana bir so'radi. Ha, so'ratdikmi? 18-yil пробег i 97 ming midi desadi? 89 ming edi. Metan qo'yilgan. Плюс уже 1000 dollar плюс. Paket balon bosildi. Hali bir hafta 10 kun bo'ldi o'xshaydi, men reklama ishlaganimga. Скидка etamizmi ozroq? 230 ta berdik avvalgi safar. Necha deymiz? 25. 225. Xudo xohlasa sizlar niyat etdinglar, sotilmoq edi. Keyingi bozor yana 5 million minus sotadi. 225. Har bozor 5 million tushasiz endi. Bo'lmasa bozorda hamma bloger aytaman, reklama ishlamaydilar. Mashina gap yo'q, lekin chotki minish kerak deb aytib. Canavar, кожаный salon, атмосферный. Tekshirtirib hamma yerini ko'rib olasa, краски bir tomchi yo'q deb turibdilar. Paket balon plus metan, bu 1000 dollar, o'zi metani 1000 dollar atrofida bir 10 millionmi? Mana chiqarma, yuksizligi bor, shuni zattimi ko'ribdilar, gap so'z bo'lmasin deb. Olsalar chotga mazimnat qarandosh bilan dezib bersa bilinmaydi bu. Uni shart ham emas. 225 uramiz. Mashina kamisi yo'q, atmosferniy motor, 80 benzin ham shakirdatib yursa bo'ladi. Haydaganman 80 da shakirdatib, shakirdamaydi lekin. Lekin 80 da yuriydi zo'r, hech qanday muammosiz. И metan bor, уже benzindan muammo yo'q. 100 ming so'mlik metan solsang ham yuraydimi 1-200 kilometr? Yuriydi. 180 yuriydi muammo. 225 variantni turi bo'lsa bor, barter bala batar ketadi hammasi. Yetmayanda mamalimiz 100 million bilan kelsalar berib beramiz gapni qisqasi. Biz emas, siz. Bir oy yarim oy. O, bir oy yarim oy amaliydi. Bar turibdi. Barter sarter bo'lsa bo'ladi. Urarsin. Ketdik. Buni kerakmimi buni? 99 bilan axir. Ha, nomer aytmadikmi? Kalla ketdi 99. 319 26 16. Ha, shu nomerga urasizlar. Bu yerda yana somsa biznes bo'lyapti yana. Men chiqardim. Sog'lik yaxshimi? Charchamayapsanmi? Zo'rmi? Kartochkali bormi? Yo'q, bor. Bosaqa kartochka yeydilar hamma bozordagilar. Ya piyozlimi? Cobalt. 23 mexanika. Nechani yurdi? 66 yurgan. 66. 66 расход yo'q. 100 so'mdan so'rab Metani bor. Metani bor. Bu Darkman bor. Darkman Blue. Darkman Blue. Ochkada qora ko'rinadi. 135 million 15 million bilan bank etib beramiz. 135 million 15 bilan chiqadi. Pastki krel bilan eshikning yuzini olib o'zini detali. Shopper tarafda. Ava. O'zini nasida turibdi. Nomer. 99 454 56 66. Voy, tushib bo'lib ketsin keyin o'taman. Mexanika. Nomer aytdikmi? Darkman Blue. Nomer aytdik ha? 99 bilan 454 56 66. Bu nima mashina? Beston 55 mi? Necha so'm aytadi ekanlar bu mashina? Necha ekan bahasi? 300 million ortadi. Qimmatmi axir? Necha deydi? Toshkentda normal bahodan sotib turibdilar shu mashinalarni.